Zakot faqirning moli. Haq haqdorga berilgan. Alloh o'z kalomida zakot ber deb buyurgan. Mol yetib nisobiga to'lsin 1 yil batamom, 12 oy to'lganda zakot farzdir. Vassalom. Har yil bergin birodar. Molingni 40dan birin zakotingla to'ldirgin faqirning bo'sh tandirin. Ustoz, ketmasam bo'lmas. Pul muammo hozircha, kontraktga pulim yo'q. Qarzim ham bor ozmuncha. Shunday uy bor bir yoqda. Go'shtsiz, makaronli ovqat, go'sht yeganda bolalar ho kelganda qurbon hayit. Ota kasal nogiron, osmonda dori-darmon, ota ko'zi yoshlanar, ojizlik qiynar vijdon. Ey so'zimni tinglagan boy otami, hojimi, shuncha gapni eshitgach, o'tang endi vojibni. Bu imtihon dunyoda sinalar hamma inson, kim kambag'al sabrli, kimdir boy qilar ehson.